Sizlarga gapirib bermoqchi bo'lgan mavzuyim suhbatdagi mavjud bo'lishi mumkin bo'lgan 3 ta xato. Agar qayergadir ishga kirmoqchi bo'lsangiz, butun jarayonni 3 ta etapga bo'lib olsangiz bo'ladi. Birinchisi bu rezyumengizni tayyorlab borish. Ya'ni agar siz aynan qaysidir vakansiyaga kirmoqchi bo'lsangiz, qaysidir kompaniyani tanlab bo'lgan bo'lsangiz, iloji boricha rezyumengizni u yerdagi talablarga mos ravishda qaytadan yozib chiqing. Shu holatda sizni yakuniy etapgacha yetib borishingiz yoki hech yo'q suhbat jarayonigacha yetib borishingiz imkoniyati yuqoriroq bo'ladi. Nimaga desangiz, har qanaqa birinchi etapda rekruterlar yoki HRlar, ya'ni suhbatni ilk bora olib boradigan xodimlar kompaniya tomonidan eng kami 20 ta rezyume ko'rishadi va 20 tadan aynan sizniki ko'zga ko'rinishligi uchun siz ularni tili bilan ularga javob qaytarishingiz kerak. Bu siz uchun yaxshi imkoniyat. Ikkinchi etapda bu tayyorgarlik, ya'ni suhbatga bo'lgan tayyorgarlik. Iloji boricha kompaniyada tashqi ko'rinish standarti nimadan iborat? Korporativ madaniyat qanaqa? Salomlashish odat qilinganmi? Qanaqa kiyinib borish odat qilingan? Kimlar bilan suhbat bo'lib o'tadi? Qaysi rahbarlar bo'ladi va ular iloji bo'lsa qanaqa savollar berishi mumkin va xarakterlari qanaqa? Qanaqa xodimlarni ko'proq afzal ko'rishadi va qanaqa xodimlarni uncha yoqtirishmaydi. Shu ma'lumotlarga ega bo'lsangiz, suhbatga tayyorgarlik ko'rishingiz yana ham puxta bo'ladi. Uchinchi etap albatta bu suhbatni o'zi. Ish joyiga borganingizdan keyin, kompaniyaga suhbatga borganingizdan keyin siz u yerda jarayonda savollar berishga qo'rqmasligingiz kerak. Faol bo'lishga qo'rqmasligingiz kerak. Kompaniya haqida o'rganib kelganingizni, ilmlaringiz borligini va qanaqadir ma'lumotlarga egaligingizni albatta birinchi ko'rsatib bering. Bundan tashqari har qanaqa tajribangiz bilan bo'lishayotgan vaqtingizda bu tajribani faktlar bilan, raqamlar bilan, qanaqadir natijalar bilan va loyihalar bilan misollar orqali yoritib berishga harakat qiling. Bu sizga juda ham yordam beradi. Va albatta har qanaqa kompaniya oxirida savol berishini kutadi. Bir qanaqadir originalni bo'lgan savollarni o'ylab toping, vakansiyaga tegishli bo'lgan yoki kompaniyaga tegishli bo'lgan, uni missiyasiga tegishli bo'lgan, balki mahsulotiga tegishli bo'lgan savollarni oldindan tayyorlab va suhbatni oxirida bu savollarni bersangiz, bu ham sizga katta plus bo'ladi.